Aslida tog'ni ursa talqon qiladi degan iborani qadimdan Arslon Kelbat, pahlavon yigitlarimizga qarata aytib kelganmiz. Ammo bugungi kunda nozik jussali bo'lsa-da, erkaklardan qolishmay shijoatli harakat qilayotgan va jamiyatda o'z o'rnini topgan ayollarimiz ham talaygina. Toshkent viloyatining Chirchiq shahrida qurilish sohasida faoliyat yuritib, bir qancha e'tiroflarga sazovor bo'layotgan Sayyora Ergashova ana shunday qalbi qaynoq xotin-qizlarimizdan biri. Sayyora Ergashova 1965-yil Bo'stonliq tumanining Nanay qishlog'ida ziyoli oilada tug'ilgan. O'rta maktabni imtiyozli tamomlab, Toshkent Politexnika institutining kechki bo'limida qurilish yo'nalishi bo'yicha tahsil olgan. 1982-yildan 2013-yilga qadar O'zbekiston qattiq qotishmalar va o'tga chidamli metallar kombinatida konstruktor muhandislikdan bo'lim boshlig'i lavozimigacha ishlagan. 2013-yildan buyon Toshpo'lat Stroy Invest mas'uliyati cheklangan jamiyati rahbari. ...2019 yil Toshkent viloyati miqyosida o'tkazilgan yil ayoli tanlovida tadbirkor ayol nominatsiyasi bo'yicha birinchi o'rinni egallagan. Onam rahmatli uyda o'tirganlar, qiz bola unaqa bo'ladi, bunaqa bo'ladi, uyda erkak kishi kelgandan keyin turish kerak, salom berish kerak, qo'lga suv qo'yish kerak deb oyim bizaga hamma narsani o'rgatgan. Ovqatlari qanaqa qilishni, qanaqa mehmon kutishni hammasini oyim o'rgatgan bizaga. Shu oyimni tarbiyasi mana davom beryapmiz. Ularni aytgan gaplari esimdan chiqmaydi. Ular hammasi hamma vaqt mani ko'zimni yonida turadi, otam ham, onam ham. Negaki ularni mehnati, ularni tarbiyasi bilan men shu darajaga yetdim. Galdagidek oilasi haqida gap ketganda Sayyora opa bolaligi va ota-onasini mamnuniyat bilan esga oldi. Onasi Dirabshoya juda beozor va ko'ngilchan ayol bo'lgan ekan. Otasi Toshpo'lat aka esa aksincha 40 yildan ortiq maktabda rahbar lavozimida ishlagan bo'lib, farzandlariga ham juda talabchan bo'lgan. Men Toshkent viloyati Bo'stonliq tumani Nanay qishlog'ida tug'ilganman. Bolaligim Nanay qishlog'ida o'tgan. Bizlar oilamizda 6 qiz, 4 o'g'il bo'lganmiz. Adam rahmatli o'qituvchi bo'lib ishlaganlar. Oyim rahmatli ishlamaganlar hech qatti. Shu odam hammamizni boqib, e'tibor berganlar. Oyim hech qatti ishlamasdan uyda bizlarga uy bekasi bo'lib, tarbiya biz bilan shug'ullangan. Opalarim o'qishga kirib, akalarim o'qishda bo'lgan shaharda men harakat qilardim odamga yordam berishga. Adam rahmatli ko'p menga ko'p ishlarni menga topshirardi, ishonardi. Shu odam aytganda chiqarib berardim, shu aytganlarda qilib qo'yardim. Adam menga hamma vaqt ishlarimga qo'llab-quvvatlab mana shu o'qishim kirishimga oyim rahmatli norozi bo'lgan. Adam rahmatli ruxsat bergan menga har bir qo'llab-quvvatlab kechki bo'limga ruxsat berganlar. Shu o'qishni bitirib chiqishimga ular ishonganlar. Genetikada ham ko'p hollarda oiladagi qiz farzand har jihatdan otaga o'xshashligi haqida gap boradi. Chunki 10 ta farzand orasida talabchan va bir so'zligi bilan Sayyora aynan otasi Toshpo'lat akaga har jihatdan yaqin ekan. Buni biz Sayyora opaning hikoyalaridan bilib oldik. Oilamizda shu 6 ta qiz bo'lsak, eng yaxshi ko'rgan qizlari edim men odamni. Nimaki hamma odamni aytganlarini vaqtida bajarardim, vaqtida qilardim, hech qanaqa xatosiz. Shuncha odamga bu yoqardi. Sayyora seni oilamizda 3-chi qiz. Juda ham yoshligidan o'zi qattiq qo'l, harakatchang, juda ham ishga berilgan qiz edi. Mana oilamizda 6 ta qiz biz adamdan tortinardikdi. Bu bemalol adam bilan savol javob qilaverardi. Adi, men quruvchi bo'laman desa bizni kulardik chetda turib. Ey qiz bola qanaqa quruvchi bo'ladi? Hali uni chizardi, hali bu qilardi, ish qilib nima qilardilar?
Keyin biz hali ishda bo'lar edi, bolalarni bog'chaga tashlashga joy bo'lmasa, olib kelib tashardik uyiga. Bu bolalarimizni tarbiyasiga ham ko'p yordam bergan. Ham maktabda a'lo o'qirdi, ham uy ichida ishlarga qarashib uspet qilardi-da. Qo'shnilarimiz ham yetardilar-da. Sayyora san hali katta odamdan ham yaxshi ona qilasan. Shu bolalarni top-toza qilib olib bersan, uy ichini ham qilasan, boshqa adalaringga ham yordam berasan. Adami aytgan gaplardan ham ortiq qilib o'sha tayinlab ketgan ishlarni joyiga qo'yardilar-da. Adam rosa duo qilardilar. Qizim niyatlaringga yetkin deb. Maktabda ham yaxshi bo'lardi. O'zi oldindan harakatchan hech bir ana qilmasdi. Endi shu harakatchanligi o'zi oldindan bor ekan, shuncha anaqalarga yetib, shunchalik foydasi tegib, mana nechta joylarda qurishlar qildi. Bizga aytardik, odamlar bitta joyga borib eblab ishlamaydi, sal o'zingni sog'lig'ingni o'ylasa. Men harakat qilib yursam yaxshi yuraman. Men juda ham o'zimni ishimdan faxrlanib yuraman deb. Biz oilada 10 farzandmiz. Sayyora opam 5-chi farzand, men 6-chi farzand bo'lganman. Sayyora opam xarakterlari shunaqa qattiqqo'l, talabchan bolaligimizdan ishlashga majburlardi. Bergan topshiriqni bajarmaslikka qo'ymasdi. Hammamizning ishimizni qabullab ish qilishga majburlardi. Shu mana hozirgi kunda Sayyora opam o'sha mehnatsevarligi sababli mana shunaqa yuksak natijalarga erishdi. Biz ham hozir bolalarimizga Sayyora opamni namuna qilib ko'rsatib, mana shunaqa o'qib, mehnatsevar, o'qimishli bo'lsa, mana shunaqa yuksaklarga yetishini tushuntirib bolalarimizni o'shalarni namuna qilib ko'rsatib tarbiyalayapmiz. Sayyora opa tug'ilib o'sgan uyiga borsa, nafaqat oila a'zolari, balki maktabdosh do'stlari-yu mahallada birga katta bo'lgan qo'shnilar ham xursand bo'lishadi. Avvalo bolalik paytlarini yodga olishadi. Shuningdek, opaning sohasi bilan bog'liq ish bo'lsa, maslahat qilishadi. Sayyora to'g'risida gapirganda, albatta birinchidan bu o'sha ma'rifchilar oilasidan chiqqan, maktabda o'qigan paytda yaxshi a'lo baholarga o'qigan, o'sha paytlardan oq harakatchan, qiziquvchan o'quvchi bo'lgan, bitta mahallada birga turamiz. O'sha mahalladoshlarimiz bilan juda yaxshi muomalada bo'ladi. Mana hozir bir necha yillar kim tadbirkor, harakatchanligi, o'zini bir qiziquvchanligi va yana bir o'g'il bola nima bo'lgan, xarakterli bo'lgani uchun ajralib turardi. Tog'larga chiqib, albatta shu qishga mollarga oziqa tayyorlash uchun pichan urilishi kerak. Albatta bunda o'g'il bolalar qatnashadi. Bu ham shu o'g'il bolalar safida shu pichanni urish, uni tashish, boylashga baravar ishlardi. Oila a'zolari bilan suhbatdan keyin opaning hozirgi yashash joyiga, Chirchiq shahriga yo'l oldik. Aytishadi-ku, insonning kimligini bilmoqchi bo'lsang, uning yaqin qo'shnilari yoki mahallasi bilan gaplashish lozim deb. 20-15 yildan beri meni yaqin qo'shnim sifatida o'zimga yaqin olgan bir singillarimdan hisoblanadi. Tadbirkorligidan tashqari insoniyligi, rahim shafqatliligi, xalqqa mehribonligi oliy janobligi bilan mahallamizda juda katta tanilgan ayollardan biri. Bularni ko'rsatgan beminnat yordamlari bizni yuragimizda turibdi. Yordamlarini bittasini hisobga oladigan bo'lsak, elektroshitimiz bor edi. Shu ozgina nosozlik joylari bor edi. Svet ta'minotida qiynalmasin deb birinchidan jonbozlik ko'rsatib, shuni ustilarini bekitirib, mana bu katta yo'llarimizda kelinchaklarimiz, qizlarimiz qorong'ilarda ishdan kelmasin deb katta yo'llarga svetlar o'tkizib, ularni qilgan yaxshiliklari, xalqqa ko'rsatgan manfaatli ishlari ta'rifga til ojiz. O'ta ketgan rahimdil, oilada juda saranjon ona, yaxshi uy bekasi. Endi o'zini ishxonasida ham bu ayolni juda ham hurmatda bo'lishligini men yaxshi tushunaman. Butun qo'shnilarimizning hurmatiga sazovor bo'lgan ayollardan biri. Men mana shu mahallaga 2017-yil ko'chib kelgan bo'lsam, bu shu Sayyora opamni besh qo'ldek tanib oldim. Sayyora opam ko'p insonlarga yordam berdilar. Men o'z ko'zim bilan ko'rdim. Chunki mana yaqinda bizada maktabimizda tomlarini yopishga o'zlarini chaqirtirib mahallaga aytdik, Sayyora opa mayli dedilar, yopib qilib beraman dedilar.
Keyin bizani mahallamizga gazetalarga, obunalarimizga Sayyor opa bizga yordam berdilar. Paxtada yordam berdilar. Juda yaxshi ayollar. Har doim mana shu mahallada nima gap so'z bo'lsa, chiqib yordam beradilar. To'y bo'lsa ham, aza bo'lsa ham, mahallada biror narsa bo'lsa ham chiqib qo'llardan kelguncha yordamini berib, qo'llab-quvvatlab turadilar bizani. Bugungi pandemiya kunlari mahalla faollarining mas'uliyati yanada oshdi. Hozir imkoniyati bor har bir inson yonidagilarga yordam qo'lini cho'zmoqda. Tinib tinchmas Sayyor opa ham uy bekalari va yoshlar uchun onlayn darslar o'tib, ularni uyda qolib hunar bilan shug'ullanishlarga ko'maklashmoqda. Mahallamizning hayotida doim faol qatnashib keladi. O'tkayli mana ta'mirlov ishlari bo'ldi, elektrishitlarimiz, yo'llarda ta'mirlov ishlari bo'ldi. O'zini ham bu tadbirlarga o'zi ham homilik ham qiladi. O'zi ham qo'shilib fuqarolarimizga ishlab doim xalqimizni to'g'ri yo'lga yo'naltirishga harakat qilib yordam berib keladi. Undan tashqari yaqinda xabaringlar bor, Sirdaryo viloyatida Sardoba tumanida falokat yuz berdi. Shunda ham Sayyor opa Chirchiq shahar xotin-qizlar tadbirkorlar uyushmasi bilan birgalikda mahallaga menga kelib yaxshi tashabbus bilan chiqib mahallani ham jalb qilgan holda Sardoba tumaniga yordam beraylik degan tashabbus bilan keldi. Bizga albatta bu tashabbusni biz qo'llab-quvvatladik hamda Sayyor opa bilan birgalikda mahallamiz hammamiz uyushgan holda kim qancha imkondan kelib chiqqan holda kimdir kiyim-kechakdan kimdir mablag' tomonidan tashkillashtirib Sayyor opa bilan borib sardobaliklarga yordam berib keldik. Sayyor opani men 2015-yildan beri taniyman. Sayyor opa quruvchilik sohasida ham doim faol ishtirok etib kelib, o'zining firmalari bor. Mahallamiz hududidagi ishsiz qolgan fuqarolarga shu qurilish orqali ish bilan ta'minlab amaliy yordam berib turdi. Chirchiq shahar xotin-qizlar tadbirkorlik markazining raisi Sayyor opa Ergashevaning tashabbuslari bilan o'quv kurslari ochilgan edi. O'sha o'quv kurslarida men kompyuter, buxgalteriya kurslariga o'qidim. Mandan tashqari yana bu mahallamizda ko'pchilik ayollar to'quvchilik, tikuvchilik, har xil sohalar bo'yicha ular ham o'qishdi. Bu tadbirkorlik markazidagi o'quv kurslar ko'pchilik ayollarimizga yordam berdi. Shijoat kuchli, jo'shqin ayol. O'zimizdan ham rosa havasimiz keladi. Hozirgi mana pandemiya davrida uyma-uy yurib, kam ta'minlangan yoki yolg'iz qolgan onalarimizga ko'mak berib kelyaptilar bizamdan birga. Yurib maslahatlarni ayamaydi. Har doim yordam beradi bizga har sohada. O'zlarining sohasida, boshqa sohalarda hammasida yordam beradilar. Ularni ochgan kurslarda mana xotinlarimiz, qizlarimiz o'qib, xohlaganini qandolatchilikda, tikuvchilikda ishlab, uyiga qanaqadir mablag'lar keltirib yurishibdi. Bizning mahallamizda shu Sayyor opaga o'xshaydigan tadbirkor, shijoatkor ayollar ko'payishini xohlaymiz. Mahalladan keyin biz quruvchi opaning ishlari bilan tanishishga yo'l oldik. Yo'l-yo'lakay Chirchiq shahridagi Sayyor opa yaqinda egalariga topshirgan turar joy binosi yonida ham to'xtab o'tdik. Bu 5 qavatli uy joylarni bizlar harbiylar uchun qurganmiz. Bu 60 kvadratdan iborat. Shinam, hamma shart-sharoitlari muhayyo qilib berganmiz. Bular ma'nun shu yerda yashayotganlardan uy egalari. Biz 18-yil boshlaganmiz, 19-yil uy egalariga topshirganmiz, bular yashayapti hozir. Ayol kishi bo'lganligim sababli ko'p sifatiga qarayman. Qancha sifatli bo'lsa, chiroyli bo'lsa, u meni yuzim deb o'ylayman men. Hamma vaqt men ishchilardan sifatini talab qilaman. Qahramonimiz Chirchiq shahridagi xotin-qizlar tadbirkorlik markazi rahbari. Ammo bu markazning o'z binosi yo'q. Shu sabab ham Chirchiq shahar hokimiyatidan Sayyor opa tashlandiq joyni so'rab olib, o'z mablag'iga markaz uchun bino qurilishini ham boshlayotgan ekan. Toshkent viloyati Chirchiq shahrida xotin-qizlar tadbirkorlik markazi yo'qligi sababli bizlar Chirchiq shahar hokimi menga mana shu tashlandiq joydan yer ajratib berdilar 6 sutik. Bu 6 sutik yerga men xotin-qizlar tadbirkorlik markazini
kuruşu boşladım. Bana hazır yer işleri kitu attı. Bu uzun mablağımdan kuraman, üç etajlı bino boladı. Bunun içi de hatın kızlar okuydu. Şeyde pazantıçilik, sekhleri boladı. Tükücülük sekhı boladı. Manşeyde 100 tege yakın hatın kızları iş bilen tahminleş maksadı da şu binonu kuruvamlar. Ben şu Sayro Taşpulatı'nın firması da Taşpulat Stroy Invest firması da 2016'dan beri işliyim ben. Ondan aldım ben koşunu Respublikalara çıkıp, Rusya, Kazakistan Respublikalara çıkıp bu şartta işlap kere aradım 6 yılda. Ben yani 2016'dan beri uzumuzda, Uzbekistan'da ben şu firmada işlap kereyim. İşler yakışı, maaşı koşun Respublikalara çıkmazsan, uzumuzda işlap, uzumuzda pul topsiyan bulariken. İkide köp kavatli uy kuruluyotgan bu hudud, Qibray tumanining Shalola mahallasiga qarashli bo'lib, Sayropa tomonidan kam ta'minlangan hamda uyga muhtoj oilalarga imtiyozli xonadonlar qurilmoqda. Atrof juda chiroyli, havosi toza bo'lgan bu joy aholining yashashi uchun juda qulay bo'lib, barcha imkoniyatlar e'tiborga olingan. 2019 yil Toshkent viloyati Qibray tumanida Shalola masivida shu 4 etajli 24 xonadan iborat 2 xonali, 3 xonali kam ta'minlangan oilalarga Qibray tumanidagi qurishni boshladik. Pishgan g'ishtdan bu bino ko'tarildi. Materiallar hammasi sifatli. Qishloq qurilish invest tomonidan 20 tur materiallarni olamiz. Bizaga beradi. Şu hammasi bana ko'rib turibsizlar, mana ishingiz ham sifatli. Mana pishgan g'ish, sement, armatura hammasi bizlar qishloq qurilish emas tomonidan taqdim etiladi. Bizlar asosiy ishimiz sifatli qurish. Bu bizlar qurilish jarayonida nazorat komissiyasi bor, GASM degan organizatsiya bizaga har hafta 2 marta kelib tekshirib turadi. Bizlar qanaqa quryapmiz, sifati qanaqa, loyihachilar bor, qishloq qurilish investit texnozori bor. Ular kelib bizlar ishimizni sifatlimi, qanaqa, hammasini tekshirib, shu uyni ko'tardik bizlar. Mana hozir pardoz ishlari ketyapti. 19-yil dekabrda boshladik, 1-sentyabrga topshirish arafasida turibmiz. Sayyora bilan ancha yildan beri qurilishda ishlayman. Sayyora yaxshi ayol, talabchan, qattiq qo'l. Aşağı kuruluş davamında her gün 2-3 Mart'ta gelip işçilerin şaraitini korup, işçilerin ama şaraitleri yeterli koyduğun, işçiler de maaşlarını uz vakti de verip, kuruluş materyalleri uz bölüp, uz yetkisi verildi. İşçilerimiz ama türlü vülayetlerden gelgen, şaraitler hareket yapmış, kuldan gelince yakışı işleştiği, yotacayları yakışı, hemen arası tamamlengen, maaşları uz vakti de birliyaptı. Şu vakti kilgen de, şu kuruluşka, mamunu işletiler, mamunu mundakliler de bu zuvur getirmişim gitsedi. Opa kuruluşka şu yerlik işsiz aholini jalb etgan. Shuningdek, boshqa viloyatlardan kelib, shartnoma asosida ishlayotgan ishchilar ham anchagina. Sayropa bilan tanishganimizga bir 5 yillar bo'ldi. Opa yaxshi. Qilgan ishimizni pulini vaqtida beradi. O'zim Andijondan kelganman. Shu yerda ishlayapman. Endi Rossiyaga borishga ham hojati qolmayapti. Mana ishlayapmiz yaxshi ish qilib, vaqtida pulni olyapmiz, Allohga shukr. E'tibor bersak, Sayropaning kun davomida bo'sh payti bo'lmas ekan. To'g'ri-da, zimmasidagi shunchalik mas'uliyatli vazifalardan ortishning o'zi ham amri mahol-ku. Oyjonimlarga juda ham havasim keladi. Shunaqa oyjonim borligilariga faxrlanaman. Oyjonim menga nisbatan talabchanlar, ishlarni ushadilarmi? Hammasini shu oxirgacha qilishlari kerak. Hisobchi yo'nalishini bitirganman. Chunki oyjonimlar orada hisobchi bo'lib ishladilar ham. Shunda ularga yaqin bo'lish uchun, ularga yordam bo'lsin deb shu sohani tanladim. Va afsuslanmayman, juda ham yaxshi ko'raman. O'zim shu aniq kasbimni yoqadi. Oyjonimdan birga ishlaymiz. Oyjonim shu nima qilsalar orqalaridan qilib yuraman deb doim ozgina bo'lsa ham yordam bo'lsin deb harakat qilaman. Ayol kishining yuksak marralarga erishishida albatta yaqinlarning qo'llab-quvvatlashi muhim. Sayyora opaning bu borada ham vaqti chopgan.
Turmush o'rtog'i Ravshan aka barcha masalalarda qo'llab-quvvatlaydi. Ularning hamkorligini, hamjihatligini ko'rib xalqimizning eri suyganini eli suyadi degan naqli bejiz aytilmaganiga iqror bo'ldik. Biz Sayyora bilan to'satdan yo'lda uchrashib qolganmiz. Ko'nglimga yaqin bo'lib qolgan gaplashib, tanishib yurdik. Shuna keyin turmush qurdik. Mana bitta qizli bo'ldi. Mana hozir ancha yildan baqqa qurish sohasi bo'yicha ishlab kelyapti. Endi shu bu ish qiyin o'zi ish. Ayol kishiga qiyin bo'lganligi uchun men har doim yonida yordam berib yuraman ularga. Keyin mana mana shu ishda qiynaldim, charchadim degan narsani bilmaydi. Sayra. O'sha ko'chada qilib kelgan ishi o'yga kelib yana davom ettiradi. O'y ishida ham shu ovqat pishirishda ham yig'ishtirish kirpir yuvishlarda ham men charchadim deb aytmaydi. Men yonida kuch bo'lib turaman-da. Har doim shu yonida yordam berib turaman. Qiynalmasin deyman shu. Endi bar ayol kishi mani o'zima ruxsat berdim shu mashin ish bilan shug'ullanishiga. Yaxshi hozir. Yaxshi ishlarni olib boryapti. Oilada yaxshi, mehribon ayol. Mana bitta qizimiz bor. Yaxshi. Hamma narsani tushunadi. Oliy ma'lumotli. Siz ekranda ko'rib turgan bu ikki ayol uchrashib qolsa, bas. Suhbatlari uzoq davom etadi. Nigora opa Tursunova, Toshkent viloyati, Bo'stonliq tumani tadbirkor ayol markazi rahbari. Shundan kelib chiqib anglaymizki, suhbat mavzusi albatta tadbirkorlik, tadbirkor ayollar, ularning safini yanada kengaytirish masalalarida bo'ladi. Sayyoraxonni qotgan ishlari juda ham tahsinga loyiq. Qarab turib, ayol kishi shu darajada bu qurilishlar uchun menimcha tegida juda ko'p uyqusiz tunlar, uyqusiz kunlar yotibdi deb o'ylayman. Bunday bir mas'uliyatni bo'yinga olib shu xalq uchun, davlatimiz rivoji uchun, istiqboli uchun shu darajada oborayotgan ishlariga omad tilayman. Shunaqa ayollarimiz safi juda ham ko'paysa, menimcha yurtimiz iqtisodiyotiga ham yurtimizda rivojlanish yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Sayyoraxonning yaxshi xislatlari juda ham ko'p. Har bir inson bilan oddiy muloqot qiladigan, yuragidan suhbatlashadigan inson. Sayyoraxonni birinchi ko'rganim o'zida ulardagi ayollarga xos bo'lgan latofatli bir mehribon bir ayolni ko'rdim. Mana oilasida shundoq bir qiz tarbiya qilyaptilarki, qizlari ham mana bilim olib onasiga yordam qilib, shunaqa yaxshi loyihalar ustida ish olib borishyapti. Oilada sevimli ona, turmush o'rtog'i bilan har doim birga, hamjihatlik bilan ish olib borishadi. Har doim birga, havas qilsa arzigulik oila. Sayyora opa bilan kun davomida birga yurib, bu ayolning shijoatiga qoyil qoldik. Tolqib qolmaysizmi? Uydagi ishlarga hech vaqtingiz yetmasa kerak deb bergan savolimizning javobi rosta bizni hayratga soldi. Ozgina uyimda vaqtim bo'lsa, mana shu boshqa ayollarga o'xshab, uyimda men ham hamma ishni qilaman. Mana shu yuvish ham, tozalash ham, dazmol bosish ham, shu konservatsiyalarni ham yopishni yaxshi ko'raman. Men uyimda bizlar oilamiz kichkina, shunda men unga qaramasdan mana shu yog'ozlarda vaqtim bo'lsa, shuni olib kelib yopib tashlayman. 200 ta, 300 ta bankalarni yopib tashlayman. Keyin mana shu qishlarda o'zimni yaqinlarimga tarqataman. Ular ham minnatdor bo'ladi, rahmat deydi. Men ham ozgina bo'lsam ularga foydam yetgan bo'ladi. Istiqlolning dastlabki yillaridanoq erkin va farovon jamiyat qurish yo'lida xotin-qizlarning ijtimoiy faolligini oshirish tashabbusini qo'llab-quvvatlashga e'tibor berila boshladi. Bugungi kunda ushbu e'tibor sabab Sayyora opa kabi shijoatli va o'ziga ishongan ayollar safi kengaymoqda. Fursatdan foydalanib biz ham yurtimiz ravnaqiga hissa qo'shayotgan ishbilarmon xotin-qizlarimizga yangidan-yangi yutuqlar tilab qolamiz.